Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, va odatdagi yangiliklarimizni boshlaymiz. Boshlashdan oldin katta iltimos, meni ko'rayotgan bo'lsangiz, подписка ni bosinglar. Подписка bizning kanalimizga rivojlanishiga juda ham yordam beradi. Iltimos, shuni bosib qo'yinglar. Musofirdagi yurtdoshlar diqqatiga. Registratsiya, трудовой договор, продление документа, рассрочка va ИНН hujjatlarini qilish kerak bo'lsa, unda aynan bizning 6 yillik tajribaga ega o'z vatandoshlari uchun eng halol va ishonchli xizmatlar endi aynan siz uchun. Yuqoridagi xizmatlar sizga kerak bo'lsa, hoziroq bizning quyidagi raqamlarimizga qo'ng'iroq qiling. Tyumenda muhojirlar rus tilidan imtihon topshirishga qiynalmoqda. Assalomu alaykum, qadrli mehmon. Videodan to'liq xabardor bo'lish uchun videoga layk va подписаться tugmalarini bosib qo'ying. Tyumenda muhojirlarning uchdan biridan ko'prog'i birinchi urinishda rus tili imtihonidan o'tolmayapti. Garchi migrantlarda istak bo'lsa-da, til o'rganish oson bo'lmayapti. O'tgan yilning dekabr oyidan boshlab Rossiyaga kelgan barcha migrantlar imtihon topshirishlari shart. U uch qismdan iborat: rus tili, rus tarixi va qonunlari. Ushbu imtihonsiz patent, ishlash yoki yashash uchun ruxsatnoma olish mumkin emas. Tyumenda 5 oy ichida deyarli 15 ming migrant imtihondan o'tdi. Ammo ularning uchdan bir qismi rus tili imtihonidan o'tolmagan. Tyumen davlat universiteti qoshidagi moslashuv, amaliyot va test markazi Alena Surovenaning aytishicha, muhojirlar uchun eng katta qiyinchiliklar rus tilida o'qish va yozishdir. Yashash uchun ruxsatnoma olish uchun imtihon topshirganlarga ayniqsa qiyin bo'lmoqda, chunki unda grammatika, suhbat va matnni tushuntirish kabi murakkab vazifalar bor. Imtihondan o'ta olmaganlarning ko'prog'i kurslarga kelishadi va keyin yana ba'zan 3-4 marta topshiradi. Imtihonlarni qayta topshirganlarning orasida Tojikiston, O'zbekiston, Ozarbayjon va Qirg'iziston fuqarolari ko'proqdir. 2025-yil 1 apreldan boshlab muhojirlarning farzandlari uchun rus tilidan imtihon majburiy bo'ldi. Sinovdan muvaffaqiyatli o'tgandan keyingina bola maktabga qabul qilinadi. Tyumen viloyatida hozirgacha 13 nafar bola imtihon topshirdi. Ulardan to'rttasi imtihondan o'tolmagan. Rus tili o'qituvchisi Nikolay Pronevning fikricha, bolalar uchun rus tili juda qiyin bo'lishi mumkin. Rus tili ularning ona tilidan grammatika, so'zlar, tovushlar bilan farq qiladi. Imtihon bilimlarni sinash uchun, ammo migrantlarning farzandlari qiyin ahvolda ekanini hisobga olish kerak. Shuning uchun talablarni biroz o'zgartirish kerak. Agar bola imtihondan o'ta olmasa, u faqat 3 oydan keyin uni qayta topshirishi mumkin, ammo o'shanda ham muvaffaqiyatli qozonishga ishonch yo'q. Mutaxassisning fikricha, muhojirlar uchun rus tili kurslari ko'pgina ularning haqiqiy ehtiyojlarini qondirmaydi. U yerda ularga gapirishni o'rgatishga oz vaqt berilgan va tilning madaniy o'ziga xos xususiyatlari tushuntirilmaydi. Ammo imtihon topshirishlarda ruslar uchun tanish, ammo boshqa mamlakatlardan kelgan odamlar uchun tushunarsiz bo'lgan so'zlar va holatlar mavjud. Avvalroq Tyumendagi migrant bolalarning deyarli yarmi rus tilini yaxshi bilmasligi xabar qilingan edi. Shu bois mutasaddilar ularning bilimlarini muntazam tekshirib, kurslarga jo'natmoqchi. Shu bilan birga, Roskomnadzorning ta'kidlashicha, migrant ota-onalarning birinchi sinfga qabul qilinish haqidagi arizalarining 81 foizi turli sabablarga ko'ra rad etilgan. Rossiyada migrantlar uchun kuryerlik faoliyatini majburiy litsenziyalashni joriy etish taklif qilindi. Tashabbus muallifi Adolatli Rossiya yetakchisi Sergey Mironov. Bu bizga Markaziy Osiyoning ayrim mamlakatlari fuqarolari orasida ayniqsa mashhur bo'lgan eng yopiq hududlardan birida tartib o'rnatish imkonini beradi, dedi deputat RIA Novosti agentligiga. Moskva va Moskva viloyatida registratsiya mobil ilova orqali amalga oshiriladi. Videodan to'liq xabardor bo'lish uchun videoga layk va подписаться tugmalarini bosib qo'ying. 2025-yil 1 sentyabrdan boshlab Rossiyaga vizasiz tartibda kirib kelish huquqiga ega bo'lgan xorijiy davlat fuqarolarini ro'yxatga olish mobil ilova orqali amalga oshiriladi. Unda migrantlar o'z biometrik ma'lumotlari, fotosurat va hamda haqiqiy yashash manzilini ko'rsatishi kerak bo'ladi. Xorijliklarning mobil qurilmalari geolokatsiyasi monitoring qilinadi. Turar joy o'zgarganda Ichki ishlar boshqarmasini 3 ish kun ichida mobil ilova orqali xabardor qilish kerak bo'ladi. Ichki ishlar boshqarmasi turar joy haqidagi ma'lumotlarni 3 ish kuni davomida olmasa, mobil qurilma geolokatsiyasi aniqlanmasa, Xorijliklar nazorat ostidagi shaxslar reyestriga kiritiladi va Rossiyadan chiqarib yuborilishi mumkin. Mobil ilova orqali ro'yxatdan o'tganda odatiy qog'oz registratsiya kerak bo'lmaydi. Agar yangi tartib Moskvada samarali natija bersa, boshqa hududlarda ham qo'llanila boshlaydi. 2024-yilda migrantlar uchun rus tilini bilish haqidagi 9 mingdan ortiq sertifikat bekor qilindi. Bu haqda Rosobnadzor rahbari Anzor Muzayev Sankt-Peterburg xalqaro yuridik forumi sessiyasida ma'lum qildi. Bundan tashqari, qonunchilikka kiritilgan o'zgartirishlardan so'ng bunday huquqbuzarliklar soni 3 baravar kamaydi. Ichki ishlar vazirligi tomonidan aniqlangan huquqbuzarliklar soni qariyb 3 baravarga kamaydi. Gap bekor qilingan guvohnomalar haqida bormoqda va asosan bularning barchasi o'zgartirishlar kiritilgunga qadar amalda bo'lgan eski berilgan hujjatlar, degan u. Muzayevning eslatishicha, hozirda Rossiya Federatsiyasida 203 ta huquqiy imtihon o'tkaziladigan joylar mavjud. Bularning barchasi federal muassasalar yoki shu'ba korxonalar. Bular davlat tuzilmalari, ularning tijorat tuzilmalariga hech qanday aloqasi yo'q, deya aniqlik kiritgan u. 2024-yil noyabr oyida Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin chet el fuqarolari uchun rus tilidan imtihonlarni uchinchi shaxslar tomonidan tashkil etish va o'tkazishni taqiqlovchi qonun imzoladi. Rus tilini bilish, Rossiya tarixi va Rossiya qonunchiligi asoslarini bilish sertifikati faqat hukumat tomonidan imtihon o'tkaziladigan muassasalar ro'yxatiga kiritilgan davlat muassasalari tomonidan berilishi mumkin. Eslatib o'tamiz, Rossiya Federatsiyasida rus tilini bilmaydigan migrantlarning farzandlarini maktablarga qabul qilishni taqiqlovchi qonun mavjud. Migrantlarning bolalarini boshlang'ich umumiy, asosiy umumiy, o'rta va umumiy ta'lim dasturlariga o'qishga qabul qilish faqat rus tilini bilish bo'yicha test sinovlaridan muvaffaqiyatli o'tgan taqdirdagina mumkin. Krasnoyarskda Glinka ko'chasidagi qurilish maydonchasida Xitoy va O'zbekiston fuqarolari orasida mushtlashuv kelib chiqdi. Politsiya vaziyat haqida ijtimoiy tarmoqlardan xabar topgan. To'qnashuvda 10 dan ortiq kishi qatnashgan. Ma'lum qilinishicha, janjallashganlar Xitoyning qurilish maydonchasida ishlaydi. Natijada 4 kishi kasalxonaga murojaat qilgan. Ularning jarohatlari haqida ma'lumot berilmagan. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, mojaroga maishiy janjal sabab bo'lgan. Qo'shimcha tekshiruvlar davomida hodisaning 25 nafar faol ishtirokchisi politsiya bo'limiga olib ketilgan. Mazkur holat yuzasidan badanga yengil shikast yetkazish moddasi bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Hozirda huquq-tartibot idoralari xodimlari voqea holatlarini oydinlashtirishga yordam beradigan surishtiruv ishlarini olib bormoqda. Sankt-Peterburgdagi sport klublarida reyd o'tkazildi. Videodan to'liq xabardor bo'lish uchun videoga like va подписаться tugmalarini bosib qo'ying. Ikkita yakka kurash sport klubida o'tkazilgan reydda 50 kishining hujjati tekshirilgan. Shulardan 20 nafari xorijlik, jumladan afrikalik 2 talaba bo'lgan. Ularning Rossiyada qonuniy yurgani va jinoyatlarga aloqadorligi tekshirilgan. 5 nafar xorijlik Sankt-Peterburgda noqonuniy yurgani aniqlangan. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan xabarga ko'ra, Primor o'lkasidagi qurilish maydonchasida Shimoliy koreyaliklar va o'zbekistonliklar o'rtasida mojaro kelib chiqqan. Arsenevdagi tog'-chang'i kurorti qurilish maydonchasidagi migrantlar o'zaro rezinka tayoq va armaturalar bilan janjallashgan. Amur Mash nashrining xabariga ko'ra, janjal tushunmovchilik tufayli kelib chiqqan. Mushtlashuvdan so'ng ishchilar yana o'z ishlariga qaytishgan. 2025-yil 1-sentyabrdan boshlab Moskva va Moskva viloyatida migrantlarning joylashuvini mobil ilova orqali kuzatish bo'yicha tajriba boshlanadi. Dasturda ishtirok etish uchun xorijliklar o'z shaxsiy ma'lumotlarini, jumladan mobil qurilmalar va geolokatsiya ma'lumotlarini qayta ishlashga Ichki ishlar vazirligiga rozilik berishlari kerak bo'ladi. Agar migrant mustaqil ravishda ro'yxatdan o'tish imkoniga ega bo'lmasa, bu borada unga tegishli bo'linmalar yordam beradi. Biroq agar foydalanuvchining geolokatsiyasi 3 kun ichida qayd etilmasa, u qaydnomadan olib tashlanishi mumkin. Mehmonxonalarda, sanatoriyalarda, sayyohlik markazlarida, lagerlarda yashovchi yoki kasalxonada bo'lganlar uchun istisnolar mavjud. Ular o'z joylashuvi haqida xabar berishlari shart emas. Agar qonun loyihasi qabul qilinsa, eksperiment 2029-yil 1-sentyabrgacha davom etadi. Tajriba Belarus fuqarolaridan tashqari Rossiyaga vizasiz kirgan xorijiy fuqarolarga nisbatan qo'llaniladi. Bundan tashqari, 2025-yil 30-iyundan boshlab Rossiya migrantlarining raqamli profillarini, jumladan, barmoq izlari va fotosuratlar kabi shaxsiy biometrik ma'lumotlarni yaratishni boshlaydi. Ushbu profillar chet el fuqarolarining mamlakat ichidagi holatini nazorat qilish uchun ishlatiladi. Shuningdek, 2025-yil 1-yanvardan boshlab chet el fuqarolari 10 tadan ko'p bo'lmagan SIM kartalarni ro'yxatdan o'tkaza olmaydi va ularni olish uchun biometrik ma'lumotlarni taqdim etish kerak bo'ladi. Ilgari chiqarilgan SIM kartalar 2025-yil 1-iyulgacha biometrik ma'lumotlar yordamida tasdiqlanishi kerak, aks holda ular bloklanadi. Ushbu chora-tadbirlar migratsiya ustidan nazoratni kuchaytirish va Rossiya hududida xavfsizlikni ta'minlashga qaratilgan deb iddao qilmoqda.